kelin kun bo'yi uyda o'tirib zerikmas ekanman. Qora erini topgan yotib olib yedida. O'g'lim ham juda yomonda shuni o'rgatib qo'ydida. Nima so'rasa muhayyo qilaverib, nima so'rasa muhayyo qilib yomon o'rgandida yotib olib yeyishga. Odamlar keliniga o'xshab jaraq-jaraq pul topsa uyda o'tirib ishlasin desam o'g'lim ruxsat bermaydi. Nima qilsam ekan, shu uyda o'tirib pul topadigan nima ish bor ekan? Toza joylarim qayta-qayta artaverib ko'zimga balodek ko'rinyapti-da. Pul topsa odamzod, men yoshligimda tinim bilmay mehnat qilganman. Uyda ro'zg'or ishini ham eplaganman. Ko'chada jara-jara pulam topib kelganman. Bu kelin faqat yotib olib yeyapti-da. Qisam ekan ha. A kelin. A kelin. Xola boyjon, yolg'ondan ish qilmang. Menga choy damlab kelib bering. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Xo'p, bir soat shu gultayda yotib oldi. Qilgan ishi ko'rinmaydi odamning ko'ziga. Buni bir pul topsa ekan, bunday bir. Voy oyjon. Choy damlab kirdim, ichmadingizmi? Sovib qopti, men qaynoqqina choy ichkim kelyapti. Hozir damlab kelaman. Minnatam qiladi. Ey, odamlar kelini ishlaydi. Mana qo'shnimi kelini do'koni bor, narigi qo'shnimi kelini tadbirkorlik qiladi. Qaynanasiga mazza bo'lsa kerakda shularda jaraq-jaraq kelinini topganini sanab o'tirsa kerak. Mana oyijon, men qarang, uyda o'tirib olib o'g'lim topgan yeyverganingizdan bir zerikmadingizmi, a? Bunday bir odamlar keliniga o'xshab bunday ish qilsangiz bo'lmaydimi? Jaraq-jaraq pul topsangiz bo'lmaydimi? Voy, nima deganingiz oyijon? Nima deganim? Siz ham ishlab pul toping, ro'zg'orga hissangiz qo'shilsin deyapti. Yetib semirib ketganingizni qarang. O'g'lingiz ortig'i bilan pul bersa, uni ustiga adajonni ham hamma pulini olib qo'yasiz. Sizga pul nima kerak oyijon? Siz hali hamma pullarni hisob-kitob qilib yuribsizmi? Adajoningiz qancha pul berdi? O'g'lim qancha pul berdi? Menga aql o'rgatmang, tushundingizmi? Bironta ish toping. Endi tovuq boqasmi, baliq boqasmi? Qanaqa bo'lsa ham. Odamlar keliniga qarang, 20 ta 30 ta tikuv mashina olib olib, 40 ta 30 ta odamga boshliq bo'lib, direktor bo'lib yuribdi. Tagida qo'sha-qo'sha mashina, voy uchastkalar, jaraq-jaraq pullar. Sizni qayrisgan bo'ladan, 5 qarz tilingiz bor. Qiziq. Bu safar oyijonim nima qilmoqchilar? Oyijon, shu baliq, tovuq demasdan boshqa narsa olsangchi, masalan, salon yoki onlayn savdo bor, onlayn narsalar sotsa bo'ladi. Shularni qilsak bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Onlayn magazin ochib olib, qachon odam kelib olar ekan, qachon menga yozar ekan deb kutib o'tirasizmi? Tovuq boqsangiz ham tug'adi, ham go'shtini sotamiz, ham tuxumini sotamiz. Mana foyda bo'ladi. Siz o'zingiz kallangiz ishlamaydi o'zingizni. Bir gram ham kallangiz ishlamaydi. Onlayn magazin ochamiz, go'zallik saloni ochamiz. Kim menga kelib qoshini bo'yatar ekan, sochini bo'yatar ekan deb o'tirasizmi? Begana xotinlar boshini sochini ushlab, undan ko'ra tovuq boqqan yaxshi, baliq boqqan yaxshi. Sezon kelyapti hozir, ye? Ham go'shti foyda, ham tuxumi foyda. Oyijon, hosil urug'i ham foyda ekan. Tovuqni urug'i ham foyda ekan. Mana fermerlar sotib olyapti tadbirkorlar. Menga aql o'rgatmang, bildingizmi? Men nima desam shuni qilasiz. Tovuq dedimmi, tovuq boqasiz. Kerak bo'lsa baliq ham boqasiz. Ichiga kirib suzasiz baliqlar bilan. Xo'p, oyijon, lekin xohlagan biznesingizni qilmoqchi bo'lsangiz ham baribir bizga pul kerak, sarmoya qilish kerak u biznesga, oyijon. Sarmoya? Pul? Bor pul. Tillalaringiz sotamiz, brilliantlaringiz sotamiz. Quruq taqmaysiz, turibdi chang bosib. Foydasi kelsin-da, hech bo'lmasa taqinchoqlaringizdan. O'zingizdan ko'p foyda ko'rmadim. Ishlang, pul toping, uyda yotib olib yemasdan. Xo'p, oyijon, nima desangiz ham mayli. Mayli, o'sha biznes qilishni xohlayapsizmi? Tadbirkorlik qilasiz. Xo'p, tadbirkorlik. Oyijon, o'g'lingiz nima der ekanlar? Nima derdi? Xo'p deydi. Yo'q, rozi bo'lmaydi oyijon. Men rozi qilaman. O'g'lim meni aytganimni qiladi.
birga ishlaymiz deb ko'ndiraman, tushundingizmi? Bahona qidirmang. Xo'p. Undachi oyjon, hamma o'rtoqlarimdan so'rab chiqma. Biznes mashaqa kurslar ham bor, o'qiganlari bor o'rtoqlarim ichida. Bugun so'rasam maylimi, borib kelsam mayli? O'rtoqlaringiz bilan maslahatlashmang. Ular sizni ko'ra olmaydi. Ich qoralik qilishi mumkin, sizga noto'g'ri yo'l ko'rsatishi mumkin. Yaxshisi, men o'zim o'rtoqlarimdan so'rayman. Mani tadbirkor o'rtoqlarim ko'p. Bugun gapga boramanki, so'rab kelaman. Ular sizga yomonlik qilishmasmikan, oyjon? Ular? Endi siz ham ko'ra olmasizlar ko'p, oyjon. Eng chiroyli odamni, boy odamni ko'ramaydiganlar ko'p bo'ladi, lekin bilamanman. Tanlab-tanlab hammasini ham aytganini qilmayman. O'zim xohlagan ko'ngil urganiga quloq solaman, tushundingizmi? Men hozir gapga ketaman, siz hamma joyni top-tozalang, xo'pmi? Tozalab bo'ldim, oyjon. Yo, qaytadan tozalang. Qaytadan tozalaysiz. Mana pardalar yuving. Faqat dazmolni onangizga borib qilib kelasiz. Elektr ketmasin. Lemon ko'tarilgan. Opajon, tez-tez gapga aytib bering. Menga o'tgan haftada chaqirmadi hech kim. Voy, kelmading o'tgan safar? Yo'q, meni hech kim chaqirmadi. Men chaqiraman endi. Chaqirasizmi? Men kelaman. Albatta, menga juda ham yoqdi, juda ham yoqdi. Ana, senga nimasi yoqdi o'zi gapimizni? Menga hammasi yoqdi, muhit yoqdi va men o'zbek tilini o'rganishni boshlandim. Siz menga yordam berasiz, qo'llab-quvvatladingiz. Rahmat sizga. Oldingi safar kelmading, zo'r bo'ldi. Bot bugun keldim. Bo'ldi. Voy, rahmat. Mazza qildi. Oy jonim mana. Oyinikida dazmol qilib kelmiş. Menga qarang oyijon, jonimga tepib ketdingiz. Meni ham ona tuqqan, uni qil, buni qil, dazmol qil. Qo'lingda yo'q, toba qil. Mana sizga dazmol. Mana sizga dazmol. Meni ham tilim bor, men ham gapira olaman, men ham odamman. Men siz. Hey, mana ha kelin. Ha? Oyijon, ha onasiki berdimi? Yo, onasi puli kuydimi? Ko'ylaklar g'ijimlashingizni qarang. Yo, yo, sirparib ketdi deb mato surasa yaxshi. Ya, qolingiz tekkizmang meni ko'ylaklarimga. Bularni puliga sizdaqa kelindan to'rtta beradi. Biring kiyintirib qo'ying meni. Voy, hozir mehmonlar kelishadi. Voy, da, zo'r bo'ladi. Charchamasdan bugun mazza qilamiz. O'zi kimlar kelayotgan gashtagimizga? Voy, Xuvaydo, bilmadim, har doimgi keladigan qizlarimiz. Moldaxon bor-ku? Ha, ko'krak nishon otdi, medal olgan. Kim? Mavludaxon. Voy, nima ish qildi u nishon oladigan? Voy, zo'r ish boshlagan. Ayollarni, erkaklarni, yosh bolalarni paypog'ini ishlab chiqarar ekan. Voy. Paypog'imiz. Voy, o'lim, paypoq tikkanga ham nishon beraveribdi-da endi. Voy, voy. Abule ishlaganga yarasha bir katta-katta narsalar ishlamaydimi? Men ham Shirin opa yaqinda kelinim bilan biznes boshlayapmiz. Kichkina kichkina deyamayman, tadbirkorlik. Ayollar xalatini ishlab chiqaramiz biz. Xalat, xalat? Ha, ishlaganga yarasha katta-katta narsa ishlash kerakda. Men kelinimni xudo xolasa biznesimni qilaman, tadbirkor qilaman, ha? Ha. Ana uniki orden olar ekanda kelinizami? Xalatini olasiz. Nima kelin oladi uni? A ko'krak nishoni mana menga yarashadi. Qarang, yarashadigan nimalarim bor deydi. Yongan
Nasiya zo'rmi? Zo'r. Zo'r, biz zo'r. Agar gap zo'rimiz bo'lmaganingizda qo'shig'iz yoqmadi derdim lekin. Faqat o'yna-o'yna-o'ynadi, boshqa gap yo'qdi. Nimaga gap yo'q? Bor. Ovozlaringiz juda chiroyli ekan, juda shirin ovoz ekan. Rahmat. Har gal endi gap boshlanganda albatta o'zingiz qo'shiq bilan kutib olamiz. Zo'r bo'la. Agar esim meni taklif qilamiz. Qilamiz taklif albatta. Kelaman. Bo'ldi xonim. Yaxshi keldingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi, charchamay? Rahmat. Muborak bo'lsin. Ha, aytgancha tabriklaymiz Mavlud opa. Tabriklaymiz ko'krak nishonlaringiz bilan. Rahmat, rahmat. Bundan ham yuksak medallar nasib qilsin sizga. Paypoq kiyavering. Bizani erimlarimiz kiyursin paypoqlarni deng. Ha, bolalariga ham ekan, bolalariga. Bolalar asosan bolalargada, bolalar. Qiynaldingizmi anchagacha? Endi hamma ishda ham qiyinchiligi bo'ladi, Huvaydaxon. Bu tadbirkorlik degani yengil-yelpi yugurib chiqding, bitta narsani sotding, tadbirkor bo'lding degani emas. O'zi aslida nima ish qilardingiz avval? Albatta, tadbirkorlikka birinchi kooperativlar chiqqan. O'sha paytlarda kooperativlar chiqqan. O'shanga harakat qilganmiz biz ham. Bo'ladi, siz aytgandek o'sha bo'ladimi, bo'lmaydimi deb biz ham harakat qilganmiz. Sekin-sekin uni qilib ko'rganmiz. Ozgina o'sha o'zimizni sohamizdan kelib chiqib, bundan qilib ko'rganmiz. Xullas kalom bitta to'xtamga kelib, shu bilan keyin ozgina sarmoya bilan ishlab ketganmiz. Mana 33 yillik mehnatimiz, xudoga shukr. Hozir endi butun O'zbekistonimizga yosh bolalarga kolgotka yetkazish berish bilan shug'ullanganmiz. Yosh bolalarga Mo'ldaxon, sizga bitta savolim bor. Mana shuncha 33 yildan beri shu ish faoliyatini yuritayotgan ekansiz, chet elga eksport qilishlarni ham boshladinglarmi? Yo'q. Birinchi men o'zimga maqsad qilganman, o'zimizni xalqimizni ta'minlash. Undan keyin ortganini eksport qilish. Ular ham ish boshlayapti kelinlari. Ha, kelinim bilan birga bizlar ham tadbirkorlik qilyapmiz. Shu jannatim qaynonam tadbirkorlik bilan shug'ullaninglarda bugun gap boshlab qoldilar. Shu desang. Endi pul topishim qoluvdi. Nima qilish kerak ekan uni? Qaysi tadbirkorlikda hozir ko'p pul topsa bo'ladi? Birinchidan o'zing nimaga qiziqishingni bilib olishing kerak. Keyin u qiziqishi qiziqishda emas, qaysi birida ko'proq pul bor. Hammasida o'ziga yarasha bor. Hammasida o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Baribir bittada hech qaysi birida uni topib keta olmaysan. O'qishim ham kerakmi? O'qish kerak, tajriba almashish kerak bo'ladi baribir. U biznes o'zidan o'z boshlaymiz. A, pul qancha kerak bo'ladi biznes boshlash uchun? Masalan, senga qancha pulli ish kerak? Nechi pulli loyihani moliyalashtirmoqchisan? Shunga qarab turib. Ko'proq pul topish kerak-da. Hozir qaynanam ruxsat berganlarda ko'proq pul topadigan ishga pul tikishim kerak-da. Birinchi o'zing qiziqayotgan yo'nalishni o'yla. Nima yo'nalishda sen oxirigacha olib keta olasan? Chunki har bitta yo'nalishi ham baribir orasida qiyinchiligi bo'ladi o'zini. Pastbalani bo'ladi. O'shanisida qiziqish bilan olib keta oladigan yo'nalishni tanlashing kerak. Borgandan keyin jannatim qaynonamga yaxshilab tushuntirgan qancha ko'p pul tikish kerak. O'qishingga rozi bo'lishadi. Uchun o'qishimizda bor bizda o'sha biznesni rivojlantirish bo'yicha. Gapga borgandan keyin yonlariga o'tirib olib, hammasini oqizmi tomizmi tushuntirgan. O'qish kerak, shuncha pul tikish kerak deb aytgan, xo'pmi? Bo'ldi, biznes bo'lmasa bo'ladi. Ikki marta et quloqlariga pulli, bo'lmasam tanomillar qaynonam. Xo'p, bo'ldi, gaplashamiz. Mana Shahzoda xonim nimadirlar ishlab chiqaradi. Nima ishlab chiqarasiz? Kiyimlar, ayollarning kiyimlari, har xil ko'ylaklar. Lekin Shahzoda xon, meni gapimni eshitib, yana ertaga siz ham shartta xalat ishlab chiqarmang. Men xalatni men birinchi aytganman, bilib qo'ying. O'g'riga chiqaraman. Tevimiz kim talab qilaman men, aytib qo'y. Tevimiz. O'zingizga tevimiz. Men xalat ishlab chiqaryapman. Xalat, men shuni ustimdagini. Abaya, xalatlar ishlab chiqaradi. Xalatlar. Hamma bob. Chet elliklar ham kiyar, erkaklarga ham kiydiradigan xalatlar qilaman men, Xudo xolasi. Mashhur bo'lib ketyapsiz. Endi boshlayman. Hali bir qadamam tashlagan. Endi boshlamoqchimisiz? Niyat qildim men. Niyat hamma qiyinchiliklarga chidadi. Yaxshi niyat, yarim mol dedim. Onlayn. Kelinlar uyda o'tiraverib, semirib ketibdilar. O'shanga hozir kelinlarni ham tadbirkor qilish niyatlari bor. Ha, kelin uyda o'tirib olib, erini topgan, yeb yotaverish kerak emas. Hamma ishlash kerak bu zamonda. Ko'pchilik qaynonalar kelinlarni ishlatmaslikka harakat qiladi. Siz judayam oliy maqsadni qo'ydingizki, keliningizni tadbirkorlik bilan shug'ullantirishga. Shunday qilish kerak. Men sizga 5 baho qo'ydim. Tirik jon borki, g'ibirlab yurish kerak. Kerak, to'g'rimi? Mana ikkita kelinim bor. Misol uchun bitta katta kelinim tikuvchi. Ana. Butun mahallaga sarpa suruv kelinlarni pardalab bormi, hamma narsani tikadi. Mahalladagilar hech qaysi tikuvchiga borishmayapti, atelye modga borishmayapti. Faqat o'zimizda tiktirishyapti.
kichkina keldim, tort pishiradi, shirinlik qiladi. Bitta xonadonda ikkita biznesmen qanday yaxshi. Qanday? Ana mana, ana qaynana, ana. Zaraq-zaraq pul sanaydi qaynana. Voy, bo'lmasam. Ana. Mana meni ham o'shaning uchun ham 10 ta 15 ta gapda o'ynayman deb o'rgilay. Gapga kelinlarni pulini olaman, kelinlar pul saqlamaydi. Men ularga pulni ushlashni o'rgatmaganman, kassir o'zimman. Yo'q. Bir kunda nechta tikuvchi, nechta tikuvchiga kiyim tiktirgani kelsa, sarpalarni sanab chiqaman. Kechqurun pullarni yig'ib olaman. Ertasi kuni gapga borib, bozorlarga borib ishlataman. Mana, mana aqlli qaynan, ana shunday qilish kerak. Ana. Ey, odamzodni pul buzadi, ayniqsa yoshlarni. Kelinlarni qo'lda pul turish kerak emas. Ana. Tortib olish kerak bir simmini. Yo'q. Qanaqadir protsent berasizmi? Qanaqa protsent? Ey, kelinimga kiyintirsam, o'g'limni berib qo'yaman kelinimga, xo'pmi? Uyimni to'rini berib qo'yaman kelinimga, xo'pmi? Pulini yig'amanda, ye. Ha, to'ppa to'g'ri qilar. To'ppa to'g'ri. Pulini men olmasam kim oladi? O'g'illarimga pul kerak emas. O'zim topgan o'ziga yetar. Kelinlar qo'lda pul tursa, burni osmonga ko'tarib ketadi. Qaynanam mensimay qo'yadi. Yo'q. Huvaydoxon, ja unchalik emas, meni ham kelinlarim tadbirkor. Kelinlarim ham pishiruv kuydiruvda, lekin bular o'z-o'zini eplab yuradi. Men xo'ja emasman, puliga ham boshqasiga ham, lekin o'zini o'zi eplab, bolalarini eplab yuradi. U tomoni ham yaxshi mana. Noto'g'ri bu. Mana eridan ham pul so'ramaydi, boshqa qilmaydi, qaynanasidan so'ramaydi. O'zini o'zi eplab yuradi. Eridan pul so'ramasligini sizga aytdim. Endi uni unisi menga qorong'i. Ha, bilmaysiz. Shuni aytdi. Erinikini ham shilayapti, o'zinikini ham shilayapti. Shahzoda, mana gapirib turing, nima qilyapsiz biznesda siz? Nimalar sarfladingiz, qancha pul ketdi, shunga yarasha pul topyapsizmi o'zi? Hozircha yaxshi, yomon. Necha yil bo'ldi mana shu ishingizni boshlaganingizga? 8 yilcha bo'lib qoldi. 8 yil. 8 yildan beri shu ishdamiz. Kichkina ateliyedan boshlagandik, hozir fabrika darajasigacha olib chiqdik. Mashina oldingizmi endi bunda pul yig'ib? Xudoga shukr. Yo, nima oldingiz? Nima katta bir narsa oldingizmi? Shuncha ish qilsiz? Havasi o'zini yo'lda ketyapti. Xudoga shukr, yordam oldim. Oldimda yordam beradigan oilam bor. Bo'lsin iloyim. Siz ham tovarlar chet elga chiqyaptimi? Hozircha ichki bozordamiz biz ham. Ichki bozorda tashqi bozorga nisbatan talab kuchliroq, chunki ichki bozori o'zidan tashqi bozorga olib chiqib ketishyapti. Ana. Shuning uchun hozircha ichki bozordamiz. Tashqi bozordan ham takliflar kelyapti. Xudo xolisa, uni ham yo'lga qo'yamiz. Endi qarasa, hamma tikuvchi, men ham tikuvchi bo'laman desam, ishim yurishmay qoladi. Men shunday narsa topishim kerak, hali chiqib qilmagan bo'lish kerak uni. Bo'ldi ham, nimaga erishdingiz yutuqlaringizdan ham bo'lishingda biz bilan. Korxona ochdim, fabrika. 150 ish o'rinli fabrikamiz, xudo xolisa. Ana. Sentyabrda ochilish marosimi bo'ladi, albatta chaqiraman, borasizlar. Xudo xolisa. Keyingi son gashtagimiz o'sha paytda shu yoqda qilamiz. Sayrixon endi bitta eshitdinglar yangilaridan. Maza qilib bugun gapmi gap? O'ynaysizlarmi? Albatta o'ynaymiz. Bo'ldi ki. Hamma o'yinga tayyor. Money, be your mother, bigger than up. The journey, money.
ayollarlik tashab qo'shiqchi bo'lsammikan? Shu yaxshi-da. Qo'shiqchi bo'lish yaxshi, lekin uni uchun mehnat qilish kerak. O'qish kerak. Hamma joyga o'qish kerak ekanda. Xuvaydoxon, hozir bilasizmi, hamma chet eldan narsa olmayapti. O'zimizni O'zbekistonda ishlab chiqarishni kiyishyapti. Mana siz ham keldingiz, xalat tiksa, biz kiyamiz. Qarindosh urug'larga sotasiz, bozorlarga chiqarasiz. Biz o'zimizdan chiqqan narsa juda ham sifati zo'r. O'zimizda sifati zo'r. Uni hamma, masalan, hamma oila bemalol bolasiga olib kiydira oladi. Uyalmaydigan darajada. O'zimizkilar endi chet ellikka kuchaytirmoqchi, unaqa demoqchi emasman. Chet elliklar sizni naskingizga zo'r emasdir demoqchiman. Lekin shu gapingizga menda qarshi fikr bor, chunki Turkiyaning sifati bilan bizning O'zbekistonda chiqarilgan mahsulotning sifati hozirgi kunda bir xil darajaga borib qoldi. Chunki aynan Turkiyaga borib turib, o'zbek tikuvchilari hozir katta-katta fabrikalarni yurg'izishyapti, bichuvchilik qilishyapti, o'zini malakasini oshirib, bu yoqqa qaytib kelishyapti. Ana, eshitdingizmi, foydami? Tonni ishlab chiqarishi yaxshi. Demak, men xalat tiksam, siz yordamlashasiz chetga sotishga. Sizning xalatlaringiz ham xudo xolasa chetellarga qilsa, chetellarga ham eksport qilasiz. Endi kelayotganingizda shu namunalar olib kelmabsiz-da. Odamlar gapga bu narsalar olib keladi, boshqa qiladi, ko'rsatadi. Xudo xolasa keyin namuna olib kelganingizning sifatlarini biz sizga qanaqaligini a'lo darajadaligini aytardik. Baholab beraman. Baholab. Hali ham kech emas, gapimiz 2 soatga cho'ziladi. Xudo xolasa. Agar men tadbirkorlikni boshlasam, boshida bir qiyinchilik bo'ladi-da, to'g'rimi? Albatta. Endi qiyinchilik bo'lgan narsani kelajagi uzoq, porloq bo'ladi. Osonlik bilan erishilgan narsaga hech qachonda kelajagi bo'lmaydi. Buni yaxshi bilasiz. Oson narsa yo'q ekanda. O'zingizdan ham misol. To'g'ri. Birdaniga boyib ketsam-da men. Birdaniga. Birdaniga mashhur bo'lish ham bo'ladi. U ham faqat ko'proq kitob o'qishingiz kerak. Mana qarang. To'g'risini ayting. Sir-pirlarini yashirmang mendan, iltimos. Men siz singlingizdek gapman, to'g'rimi? Albatta, albatta. Mana qancha pul tiksam, shuni 2 barobar tezroq olaman. Buni uchun qilayotgan ishingizni, mana qilayotgan ishingizni bilishingiz kerak. Bilaman, xalat tikkan. Yo, xalat tikasiz. Unga baribir mana qancha xarajat qilganingizni hisob-kitobini qilishingiz kerak-ku. Uni xom cho'tini qilib bozorga olib chiqa olmaysiz-ku, to'g'rimi? Uning uchun ham bilim kerak. Uning uchun ham o'qish kerak. Siz yana o'qish deyapsiz. Siz ham o'qish deyapsiz. Endi nimaman sirlaring boy bergin. Biroq boy bo'lib qolishini xohlamaysizlar. Yo sizdan o'tib ketishimdan qo'rqayapsiz. Yo, unaqa emas. Unaqa emas. Albatta, buni uchun birinchi o'rinda siz mana olayotgan mahsulotingizni nima qilyapsiz, buni oldindan bilasiz, to'g'rimi? Material oldingiz, uni shart-shurt kesib, qanaqa kesib tikib chiqarmaysiz-ku, to'g'rimi? Unda brak bo'ladi. Bitta yaxshi biladiganda olaman. Uni uchun qancha material ketadi, necha pul xarajat bo'ladi, qancha ip ketadi, tikish uchun ham ip ketadi. Unga mana bunaqa toshlar qo'yasiz. Hamma narsasini hisob-kitob qilishingiz kerak, to'g'rimi? Siz mana bitta xalat tikish uchun, misol uchun 50 ming xarajat qildingiz, olib borib 35 mingga sotmaysiz-ku, to'g'rimi? Yo'q, ana 150. O'shaning uchun buning uchun ham ozgina bilim kerak bo'ladi, ozgina tajriba, mutaxassislardan ozgina hech bo'lmasa o'rganish kerak bo'ladi, jonim. Qarang, siz yaqinda yana yangi ish boshlayman deyapsiz. Shunga men o'zim yig'ib yurgan ozginagina pulim bor. Shuni sizga qo'shsam, foydasida meni ham sherik qilasizmi? Endi Xuvaydoxon, bu hozirgi aytayotgan narsangiz sudxo'rlikka kirib qoladi-yu, u yaxshi emas-da endi. Qanaqa sudxo'rlik? Sudxo'rlikka kirib qoladi. Siz meni qilayotgan ishimdan ozgina pul qo'shasiz-da, siz nariyoqda qarab turasiz, men ishlaymanda sizga o'sha foydamdan beramanmi? Shunaqa bo'ladimi? Qaramay turaman. Unaqa bo'lmaydi. Uning uchun siz ham bilib, men bilan teng ishlashingiz kerak bo'ladi. Oldingizda yuraman, yoqa-yoqa borsangiz o'rganaman ishlaringizni. Aldab qo'ysam nima bo'ladi shunda sizga? Unaqasi ham bo'ladi-ku. Ya, bo'ladi. Buladan odamgarchilik chiqdi. Uni uchun ozgina tajriba kerak, Xuvaydoxon. Har qanaqasiga baribir bilim kerak. Bilim kerak, bilim kerak. Unda indamaygin, artistlik qilaversammikan, qo'shiq aytib, to'ylarda qistir-qistir. Sayray bulbulim, sayray, shu gulning shoxsinsin. Yorim ketaman deydi, ayrilib ko'ngli tinsin. Sayray bulbulim, sayray, shu gulning shoxsinsin. Yorim ketaman deydi, ayrilib ko'ngli tinsin.
ki kıldın mı hata? Şunca özgürdün mü canım? Dilginenli faş edip yar ketkenlerini gördüm ketkeni sözdeler. Çin muhabbet yengedir bir parçası merdaş edip. Sayray bulbulun sayray şu günlük şahsınsın. Yarım ketaman deydi ayrılık kömültünsün. Sayray bulbulun sayray şu günlük şahsınsın. Yarım ketaman deydi ayrılık kömültünsün. Shahzodaxon, meni ko'p pulim bor. Endi men puli yo'q ayollar ham bor-da, tadbirkorlikka qiziqadi. Ular kredit olsa, erta kreditini yopib bilamish qilib. Aynan shunaqa, anaqa tadbirkor ayol, tadbirkor yoshlar uchun dastur, davlat dasturi ishlab chiqarilgan prezident tomonidan 14%dan. Bu hozirgi kunda eng kam miqdordagi foiz hisoblanadi. Buning uchun albatta o'sha biznes rivojlantirish bo'yicha o'sha darslarini o'qib, hammasi bepul, ular o'zligi hammasini o'qitishadi, o'zligi o'sha yo'nalish ko'rsatishadi, biznes planlar o'zligi tuzib berishadi va aynan sizni tuzgan biznesingizga mos sizga mablag' ajratishadi. Agar siz asbob-uskuna olmoqchi bo'lsangiz, 7 yilgacha material bu narsa olmoqchi bo'lsangiz 3 yilgacha bo'lib to'lash sharti bilan juda ham qulay qilib bizda prezidentimiz tomonidan davlat dasturi ishlab chiqarilgan aynan shu yoshlarning biznesini, ayollarning biznesini rivojlantirish maqsadida shunaqa dastur o'ylab chiqarilgan. Bu dastur hozirgi kunda yoshlar orasida juda ham yordam beryapti, chunki oylik to'lovlari ham o'zini qoplaydigan darajada chiqyapti. Juda to'g'ri o'ylangan narsa. Mana ayollar uyda o'tirib, erdi qo'liga qarab o'tirmasa kasla. Mana hukumatimiz qanday yo'l yo'riqlar qilib qo'yibdi. Qulay sharoitlar bo'lyapti ana ayollar, mana ishsiz yurgan ayollar, singillarimiz, opajonlar, men qatorlarim, shirnabam qatorlari mana biznes qilsa bo'ladi. Ana pul topgan ayol, mana ko'cha kuyda yurgan, pul topgan, ishni ko'pini qilgan ayollarni fikrlashi ham boshqacha bo'ladi. Dunyo qarashi boshqacha bo'ladi. Yurish-turishi, dunyo go'zallashib ketadi ular uchun. Xalqni rivojlantirish maqsadida shu dastur yashab degan ko'rsatuvni ko'rish kerak. Yoshlar kanalida yakshanba kuni hammasi sizlarga operatsiyani kechasini eshittirdim. Endi tashayman, tashamayman desam ham bo'lmaydi, chunki xo'jayini Surxondaryodan ekan. Aynib qolgan. Nimaga aynib qolgan? Bilmayman nimaga. Menga ko'rsating, ro'baro qiling, men o'zim gaplashaman. Yo'q, bugun boranlar-da. Bugun borishingiz bilan kelanlar, choylarni tayyorlang, hammasini qo'ying-da.
Kim bo'lmasam sizga kim yoqar, kim yoqar deb o'yinligi tushibering. Jaraq jaraq pul topsangiz, iris sizga qayta-qayta qarayverib sevaveradi, to'g'rimi? O'sha uchun tadbirkorlikni rivojlantirishim kerak. Men endi bildim. Ham xalat tikaman, ham san'atkor bo'lib qo'shiq aytaman. Shu qo'shig'ingizni menga bering. Menga nima deydi? Ana qiling, men Telegramingizga tashlayman. Mana aytib yursam bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Ruxsat. Avtorlikni talab qilmaysiz. Ruxsat, yo'q. Shahzoda, 100 million pul sarflasam, menga shu bir 400 millionlar bu qaytadimi? Albatta yo'q. Siz aynan tikuvchilik sohasiga bu pulni sarmoya qilmoqchi bo'lsangiz, boshlanishiga 25% gacha foyda ola olasiz. Hamma ishni o'zini baribir qiyinchiligi bo'ladi. Tikuvchilik sohasida unaqa ko'p qo'yilmaydi. Harakat qilsa bo'ladi. Harakat qilsa necha yillarda endi? 2-3 yil qiyinchiliklari bilan birga plusga chiqib oladi. Ungacha tinim bilmay mehnat qilish kerak-da. Albatta, albatta mehnat qilish kerak. Mehnat o'zini kamlik qiladi. O'qish, moliyaviy savodxonlik, tajriba. Mash o'qish degan joyga qo'shilmayman men. O'qish kerak. Pul sanasa bo'ldi-da, to'g'ri. Pul sanasi bo'lsa bo'ldi-da. Nima kerak bo'ldi? Voy-voy-da, o'qimasangiz hech narsa qila olmaysiz hozir. O'qigan odam yutvatdi. Vaqt ketadi-da, o'qishga vaqt ketadi. Tezroq biznesga kirib, tezroq pul topish kerak. Nima, siz faqat shu ko'k choy deb qo'shiq aytib yurasizmi yo siz ham bir menga qo'shiling, tadbirkorlik qilaylik ikkalamiz. Yo, men faqat ko'k choyda qo'shiqni aytaman, mana hech qanaqa biznes yo'q. Hamma pullarim faqat ko'k choyga ketadi. Ana, qaydan keladi u pul ketadigan pul? Qo'shiq yozish kerak, so'zlari yozish kerak. O'zingiz yozasiz. Yo, biz lekin bizga odamlar yordam beradilar. Yozib beradi. Yozib beradi. Ularga siz pul berasiz. Ha. She'r ham yozaman. Ye, xudo. Qarang, ham xalat tikaman. Bormi talant? Bor, bor, he. Qani bitta she'rdan bo'lsa eshitaylik. Hozirgi chiqadigan qo'shiqlarda bir ma'no bor. Menga o'xshagan she'r yozyapti. Men sevaman, sen meni sevasan. Ha, yozaveraman. Oh, qaydan ham ko'rdim seni. Voy, achib qoldi ovqatlarim. Ketaveradi hozir. Ha, shu biznesdan konkurentsiya. Huvaydoda vich talant. Qarang, qiladigan ish ko'p ekan, qarang. Uyda o'tirib nima qilsam ekan, kelinimga qanday ish qildirsam ekan deb o'tiribman. Mana she'r yozdiraman kelinga borib bugun. Yozasan deyman, siz olasiz, majbursiz olishga. Olaman, 100%. Huvaydoxon, o'zingiz biznesmen bo'lasizmi yoki keliningizni tadbirkor qilasiz? Biz oilaviy biznesmen bo'lamiz. Uyda hamma ishlaydi, pul topgani yaxshi-da, to'g'rimi? Voy voy, bo'lmasam. A bu sizni eringiz katta pul topadi, a? O'g'illaringiz, qizingiz katta pul topadi. Nima qilasiz? Shuncha pulni qoplab olib ketaman deysiz? Voy, nima deyapsiz? Hozirgi zamonda qancha pul topsangiz shuncha kam. To'g'rimi, Shahzoda? To'g'ri, to'g'ri. Sizga yana bitta taklifim bor. Siz o'zingizni shu sohangiz bo'yicha yig'gan tajribangizni bo'lishsangiz bo'ladi. Kurs ochsangiz bo'ladi, o'quvchi yig'sangiz bo'ladi. Ularga har bittasiga o'qitib, o'zingizni tajribangiz bilan bo'lishasiz. Voy, motivator. Men uyda rosa siqilayotdim. Yoshim o'tib qoldi. Ko'chaga chiqmayman. Tajriba bor. Ana qiladigan ishim. Ana siz eng yaxshi ko'rgan narsa o'qimaysiz. O'qiganman bu sohada, ha? O'qiganman. Aktyorlik mahorati degan kurs ochaman. Kurs ochasiz. O'quvchilaringiz bo'ladi. Dokument yig'ishga qiynalaringiz bo'ladi. Dokumentingiz, hamma narsangiz bor-ku. Tajribangiz bor, dokumentingiz bor, mablag' kerak emas. Ekanman. Qo'shiq aytaman, she'r yozaman, klip maker bo'laman, mahoratdan dars beraman. Yo'q, bizani o'zimizni business lady bo'lasiz, o'zbek. Soatiga pullar keladi, voy. Bitta mashinka sotib olishim kerak pul sanaydigan. Charchaymanda, necha joydan daromad kelgandan keyin pul sanab odam charchab qoladi. Oho, erimni buxgalter qilib qo'yaman. O'quvchilarni yaqinlashtirib qo'yaman, sizga sovg'alar olib kelishadi. Har bitta bo'lishgan tajribalaringiz uchun. Shogirdlar bo'ladi. Siz ovqat olib kelmay, yemay ishim ko'p ketishim kerak. Kelinglar, ayollar, ovqatda oldim bitta qo'shiq. Ko'k choy. Yomonman, yo'q boqib nigoh bilan.
Aziz ayollar gap-gashda ko'rsatuvni qoldirmay ko'ringlar. Chunki eng kerakli zo'r maslahatlar bizda. Yakshanba kuni yoshlar kanalida 12:30 da. Agar ko'rinmay qolsanglar, YouTube'da ham ko'rsanglar bo'ladi.